Ayajon, Qo'limga man buni pochtachi tashlab ketdilar. Voy, nima ekan? Voy. Rosayam og'ir ekan lekin. Xafa bo'libdi. Bo'l, bo'l. Bo'pti, bo'pti, asalim meni, jonim meni. Oling, oling, oling. Qo'l qo'yib. Qo'limga uring, chiqani. Voy, jon, bo'ldi, besh tashlang. Besh. Marxonni qara, jim yotibdi. Nima dedingiz, Zulfarxon? Pochtachi tashlab ketdi aya buni. Nima ekan? Og'ir ekan lekin. Qo'l qo'yib berdim-ku. E, bu mangomi, ananasmi, apelsinmi, jo'natishibdida. Yo Hindistondan, yo, ha, Afg'onistondan kelibdi. Family Group Havas. Mango ekan. Ochamizmi, Gulmira? Adajonlarni kutmaymizmi, voy? Adajoningizni kutmaymiz. Adajoningiz to'yma to'y yuraversalar, Havas guruhini oldilariga solib. O'zimiz yeymizda, nima bo'lsa ham. Voh! Vau, ancha ko'p. Ali, mango ekan. Hidini, zo'rligini. Afg'onistondan Havas guruhini ashaddiy muxlislari yuborishibdi mangoni. Pochta orqali yuborilibdi. Nima deymiz? Rahmat deymiz. Qani, kelin pochtalarim, o'tiringlar, mangoxo'rlik qilamiz. Havas guruh to'yma to'y yuraversin, a. Biz mango yeb, maza qilib o'tiramiz. Nilfarxon, tovoqdan oling, chiqarib bolam. Tovoq oling. Tovuq. Tovuq. Alixon ham o'tiring, mana sizga mango beraman. Siz Mango yeysanmi, Ali? Adi qizim. Ali. Ye. Mana Aysicham. Mana Aysicham. Qilishi. Buni adangiz bilsalar kerakku yuborganini. Manimcha. Katta katta ko'zi. Olib qo'yavering, koridorga. И mana afg'onchami? Ha, shuni Afg'onistondan yuborgan. Hamkorlar berishgan. Nima to'qiyapsiz? Mana shu bolachalarimga, mana shu bolachalarimga qarang bilishini. Umarxonga Rembosi, Asiyaga sarig'i, mana sarig'i, mana sarig'i. U qo'limda. Alixonga yashili. Voh! Nima to'qib beray, o'g'lim? Shapkami, ko'ylakmi? Nima? Shapkami? Bo'pti, bolam, to'qib beraman, o'g'lim. Bitta o'pay. Nima qiling? To'qiymiz.